I aka, nima qilyapsiz? Moshinaga teginish mumkin emas. Tomosha qilmoqchi bo'lsangiz, sal uzoqroqdan tomosha qiling. Bizaga ham gap tegib qolmasin deyman-da. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Kia Olmaliq avtosalonimizga xush kelibsiz. Kia K8 mana shu bo'ladimi? K8 modelimiz xuddi shu bo'ladi. 300 ta ot kuchiga ega, shaharda ichiga atiga 7 ta 8 ta rasxodlari bor. Qani, salonni bitta ko'ring siz. Qulayliklari juda ham zo'r. Hozir siz ko'rib turing bemalol. I aka, nimaga o'tirib oldingiz? Pastlarni qarang, kir qilib tashlabsiz-ku. Tushing, tushing, bo'ling tez. Mashina yoqdimi? Yoqdi. To'lovingiz naqdmi yoki bizda muddatli to'lov ham bor? Menga yoqdi. Xo'jayin ham bir ko'rsinlar. Xo'jayin, Xo'jayin. mana buni ham bir ko'ring, zo'r ekan. Ushlab ko'rsam maylimi?